الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इस वक्त दुनिया के हालात बड़ी तेजी से तबाही की तरफ बढ़ रहे हैं और खास तौर पर Dunyo holati ulkan tezlik bilan halokat sari bormoqda. Ayniqsa Suriyadagi holat. Qolaversa, umuman arab davlatlaridagi holat ommaviy va xatarli halokatga olib kelishi mumkin. Agar Suriyadagi urushga xorijiy davlatlar aralashib qolsa, halokat nafaqat arab olamiga xatar soladi, balki undan osiyolik ba'zi davlatlar ham katta zarar ko'radi. Lekin na arab davlatlari hukumatlari va na buyuk davlatlar bu urush faqatgina Suriya bilan cheklanib qolmasligini, balki u jahon urushining muqaddimasi bo'lishi mumkinligini bilmayaptilar. Bas dunyo ahlini Alloh taologa bog'lash, tinchlik va birodarlikni vujudga keltirmoq uchun kelgan Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sodiq qo'shig'iga iymon keltirgan biz ahmadiylar olamni bu halokatdan qutqarish uchun ko'p duo qilishimiz kerak. Olamni halokatdan qutqazmoq uchun bizda boshqa biror vosita yo'q. O'sha xatarli oqibatlardan dunyo ahli va buyuk davlatlarni ogohlantirishdan boshqa choramiz yo'q. Imkoniyatimiz doirasida vaqti bilan ana shu ishni qilyapmiz. हम ज़ाहिरी कोशिश के लिहाज से दुनिया को और बड़ी ताकतों को इन खौफनाक नताइज से होशियार कर सकते हैं. Imkoniyatimiz doirasida vaqti bilan ana shu ishni qilyapmiz. Men imkonim boricha siyosiy arboblar va hukumatlarni ogohlantiryapman. इनको जहाँ तक हो सकता है मैं भी होशियार करता रहता हूँ, कर रहा हूँ, और इस पैगाम को अफराद जमात ने भी मेरे साथ ushbu risolani dunyoning barcha davlatlari aro keng ko'lamda tarqatishda Ahmadiyya musulmon jamoasi men bilan birga ishtirok qilyapti. O'sha rahnamolar va siyosiy arboblar butun kuch-quvvatlari bilan siz aytgan narsa juda to'g'ri va ayni vaqtda aytilgan gapdir deb gapimni quvvatlaydilar. Lekin unga amal qilish vaqti kelganida esa buyuk davlatlarning ustimor manfaatlari o'zgarib qoladi. Aytganimdek, biz qo'limizdan kelgan ishni qilamiz, ammo Allohning fazli marhamatini jalb qilish uchun haqiqiy qurol duodir. Shuning uchun jamoa a'zolari umumiy suratda bashariyat uchun va xususan musulmon ummati uchun ularni halokatdan qutqazish maqsadida ko'p duo qilishlari kerak. Taxminan 88 yil ilgari ikkinchi xalifa roziyallohu anhu o'sha paytdagi Suriyadagi ahvol haqida xutba qilganida dedilarki,
88 साल पहले तकरीबन 1925 में उस वक्त शाम के हालात पर जो थे खुतबा दिया था। taxminan और 1925 बताया yilda था damashqning tarixi qadim zamonlarga borib taqaladi. इस्लाम से पहले भी ये शहर Ushbu shahar islomdan ilgari ham या इसकी अहमियत रही। boshqa dinlar markazi bo'lib इस्लाम में भी katta ahamiyat kasb बड़े अरसे qilgan. तक ये Shu kabi दारुल खिलाफा रहा है uzoq muddat islom markazi ham bo'lib और अक्सर kelgan. पुराने मजहब की यादगारें इस शहर में थीं। Shuningdek, 1925 unda में qadimgi dinlarning osori atiqalari ham मुस्लिम mavjud. ने जैसा कि मैंने कहा Ikkinchi xalifa roziyallohu anhu Damashq haqidagi xutbalarni o'qir ekanlar, uning sababini ham खुतबा देने aytdilar. की वजह ये U बताई yerdagi druzlar, कि उस वक्त etnik जो guruh हालात थे istiqlol talab वो qildilar. ये थे कि दरूजियों ने Va वहाँ एक कबीला है ularga bu ishda musulmonlar ham qo'shildilar. आवाज उठाई और इस आवाज पर वहाँ के बाकी मुसलमान भी शामिल हो गए। वो लोग पहाड़ों में रहने वाले थे लेकिन बाकी मुसलमान जो शहरों में रहने वाले थे वो भी शामिल हो गए। Druz qabilalari tog'larda yashar जबकि edilar उस वक्त va वहाँ ularga Fransiya hukmi ostidagi shaharlarda yashovchi musulmonlar ये qo'shildilar. भी आपने तजिया किया कि इंतजामी लिहाज से फ्रांसीसी हुकूमत की O'shanda u yerdagi ahvolni बाज़ tahlil के qilib, लिहाज से ikkinchi xalifa roziyallohu anhu dedilarki, Fransiya u yerda boshqaruv jihatdan hukm yuritar edi. हुक्मरान थे Muftiy va mashoyixlar सियासी esa हुकूमत जो थी qarorlar chiqarish jihatdan hukm yuritar edilar. और मुफ्तियों के जो हाकिम Ya'ni थे u yerda 2 yoki 3 hukumat bor edi. कुछ छापने की इजाजत Lekin har holda siyosiy hukumat Fransiyaga tobe edi. Muftiy va mashoyixlarning hukm yuritishlari shunday ediki, masalan, bir kishi adabiy bir narsa yoki diniy kitob chop qilmoqchi bo'lsa कि जमात अहमदिया va muftiy uni man qilsa, लिटरेचर शाया करने की shu holda से इजाजत दी uning fikriga qarshi hokim ham hech narsa qila olmas edi. और छप भी गया। Muslihi Maud roziyallohu anhu bunga misol keltirib dedilarki, गवर्नर को Ahmadiyya musulmon jamoasi ने कहा o'zining ba'zi kitoblarini chop qilish uchun ruxsat oldi va haqiqatda ham chop qildi. मुफ्ती के पास Lekin ular chop qilingach, muftiy man qildi. फ्रांस की इंसामी हुकूमत Hokimga bu haqda shikoyat qilinganda, u men hech narsa qila olmayman कोई उसके खिलाफ va आवाज उठाता bu ishda menda ixtiyor yo'q, balki bu ish ixtiyori muftiyning qo'lida dedi. उस वक्त उसके खिलाफ Qisqasi, mamlakatni Fransiya boshqarardi. Agar birov uning siyosatiga qarshi chiqsa, u bilan qattiq muomala फ्रांस qilinardi. की हुकूमत ने बहुत बड़ा हवाई Mahalliy kishilar दमिश्क पे किया hukumatga qarshi qo'zg'olon yoki to'g'rirog'i istiqlol bayrog'ini ko'tarishganda तक बम बरसाए गए। Fransiya Damashqqa keng ko'lamli havo hujumi uyushtirdi. उसकी तारीखी इमारत को Deyishadiki, uning ustiga bombalar 57-58 soat davomida tinimsiz yog'ib turgan va shahardagi tarixiy binolar yer bilan yakson क्यों वो qilingan. लोग मारे गए? Shu sababli uning tarixi o'chirildi va minglab odamlar o'ldirildi. Lekin shahar nega buzildi va odamlar nega o'ldirildilar? Chunki ular mustamlakachi davlatlardan o'z istiqlollarini talab qildilar. कि बलाए दमिश्क Vasihi Maud alayhissalomga Damashq balosi degan ilhom kelgandi. जो दमिश्क की Vasihi Maud roziyallohu anhu dedilarki, उससे mazkur havo hujumi इस्लाम का natijasida ये इल्हाम भी पूरा Damashqda paydo bo'lgan holat तारीखी इमारत Vasihi Maud alayhissalom ilhomining ro'yobga chiqqanligidan dalolat qiladi. मिलीमीट कर दी। Chunki ko'pgina tarixiy binolar इससे buzildi. बड़ी बला Barcha dinlarning tarixlari o'chirildi. इससे Damashq कभी दमिश्क ilgari bundan katta balo va xaroblikni ko'rmagandi. ये बला आई थी O'shanda गैरों के हाथ में bu balo ajnabiy davlat qo'li bilan kelgan edi. बाज़ इल्हामात Ya'ni Fransiyaning havo hujumi natijasida kelgandi. वो बला जो गैरों के हाथ में आई और शहर को तबाह कर Ma'lumki, ba'zi ilhomlar bir martadan ko'proq ham ro'yobga chiqadi. जिसमें Ajnabiy davlat qo'li bilan kelib, natijada shahar butunlay buzilgan o'sha balo 57 yoki 58 soat davom etdi. Ba'zilar havo hujumida 1000 kishi o'ldi deydilar. Undan 20 ming kishi o'lgan deydiganlar ham bor. हमारे को उस वक्त
aniq baholarga ko'ra लेकिन qurbonlar soni अफसोस के साथ ये 7 कहना yoki 8 ming kishi bo'lgan. कि ये बला Zikr qilganim o'sha balo begonalar qo'li bilan गैरों के kelgan हाथों से edi. आई थी, Lekin उसमें तो ये नुकसान हुआ, butun afsuslar bilan aytamanki, लेकिन एक बला hozirda boshqa bir balo जो keldi अपनों के हाथ va आई musulmonlarning o'z qo'llari bilan keldi. और गुज़श्ता तकरीबन 2-2.5 साल से Mana taxminan 2,5 yildan buyon दमिश्क में Damashq va Suriya bir chetidan boshqa chetigacha xarob bo'lmoqda. पूरे शाम को इसने Aniq baholarga ko'ra 100 mingdan ko'p kishilar o'ldilar. लाख से ऊपर लोग मारे गए हैं, मुतात अंदाजा है, बाज कहते हैं इससे भी ज्यादा है, और मिलियंस में लोग ऐसे हैं Ba'zilar बेघर हुए। o'lganlar soni bundan ham ko'p deyishadi. Millionlab odamlar uylarini tark बाजार भी qilishdi. खंडर बन रहे हैं, सदारती महल पर भी Uylar buzildi va bozorlar xarobaga aylantirildi. मुख्तलिफ इमारत Prezident saroyiga, aeroportlarga va turli binolarga bombalar tashlandi. U yerda qat'an bir xotirjam joy qolmadi. हुकूमत के जो फौजी हैं वो शहरियों को मार रहे हैं और शहरी Davlat armiyasi fuqarolarni, गरीबों को मार रहे हैं, fuqarolar esa harbiylar फौजी भी शामिल va हैं। boshqa hukumat tarafdorlarini o'ldirmoqdalar. अलवी जो हैं वो सुन्नियों को मार रहे हैं और Alaviylar ahli sunnatni va ahli sunnat alaviylarni o'ldiryaptilar. लोग जो हैं एक कलमा पढ़ने का दावा करते Barchalari ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirishlarini iddao qiladilar. ये आज़ादी के नाम पर जो कोशिश हो रही है वहाँ जो हुकूमत के मुखालिफ हैं, अवाम हैं, Erkinlik shiori ostida hukumatga qarshi chiqqan ahli sunnatning avomlariga इनमें yordam berish uchun ularga terrorchilar qo'shildilar. इस कोशिश में O'sha terrorchilardan mamlakatga yetadigan zarar tez kunda namoyon bo'ladi. शामिल हो गए हैं। इन लोगों से जो नुकसान, इन ग्रोहों से जो नुकसान पहुंचना है, दहशतगर्द ग्रोहों से Afsuski, मुल्क को जो bu पहुंचना है, safar kelgan ushbu balo xatarli va jiddiy tus olmoqda. बहरहाल अफसोस ये है कि ये बला जो है इस दफा जो आई ये खौफनाक शक्ल इख्तियार करती चली जा रही है Ular bir-birlariga और ये qarshi लोग नहीं जानते zulm qilishlari कि va आज़ादी के नाम kurashishlari natijasida पर अवाम o'zlarini और zaiflashtirayotganlarini उनके bilmaydilar. कायम करने के नाम पर हुकूमत एक दूसरे पर जुल्म करके और आपस में Fuqarolar लड़कर erkinlik shiori ostida इतने zulm कमजोर होते चले qilyaptilar. जा रहे हैं Hukumat esa कि अब बड़ी tinchlikni ताकतें saqlash shiori ostida zulm qilyapti. आज़ादी दिलवाने, Bu जुल्म bilan खत्म करने, ular buyuk davlatlarga और o'z हम कायम करने के manfaatlariga नाम yetishmoq uchun tinchlik अपने o'rnatish मुफादात हासिल va करने के लिए zulmga qarshi kurash iddaosi bilan भरपूर कोशिश करेंगे butun और कर रहे हैं। kuchlarni sarflashga imkon yaratib beradilar. लेकिन ये नहीं जानते कि ये कोशिशें Lekin दुनिया को o'sha भी buyuk तबाही davlatlar की लपेट में ले bu सकते xatti-harakatlar butun dunyoni xarob शाम qilishga की olib हुकूमत के kelishlarini साथ भी bilmayaptilar. बहुत बड़ी हुकूमतें हैं, इसी तरह Ba'zi buyuk उस रीजन की hukumatlar बाद हुकूमतें va mintaqaning शाम की हुकूमत ba'zi की मदद कर रही hukumatlari हैं, ये पुष्टनाई कर रही हैं, Suriya hukumatini या उनकी हिमायत कर रही हैं। qo'llab-quvvatlamoqdalar. Shu kabi इसी तरह boshqa hukumatlar muxolifatni ham qo'llab-quvvatlayaptilar. उनके साथ भी हुकूमतें Balki खड़ी हैं। buyuk hukumatlarning aksariyati bu bilan birgadir. Aytganimdek bu holat katta xatarga olib keldi. इस सूरत हाल ने जैसा कि मैंने कहा बड़े खतरनाक हालात पैदा करती हैं, Lekin taassuflar bo'lsinki, अफसोस तो Alloh मुसलमान taolo ममालिक पर है, kamolga yetdi degan ta'limotga जो उस amal तालीम qilishlarini पर अमल va करने का shuningdek दावा करने Alloh वाले taolo हैं, ummatlarning eng जिसके बारे में yaxshisi deb vasf ताला ने qilgan फरमाया ummatga o'zlarini mansub deb iddao qilayotgan musulmonlar उस उम्मत से वाबस्ता होने का hozirgi दावा करने asrda वाले हैं, mutlaqo bir yaxshi amal qilmayaptilar. खैर उम्मत का कौन सा खैर का काम है जो आज ये मुसलमान ममालिक कर रहे हैं? ना Ularda bironta shafqat qolmagan ना तालीम va के किसी ular हिस्से पर अमल है, islomning buyuk ta'limotining birorta bo'lagiga वो ham खत्म हो amal गई है। qilmaydilar. Ularda और गैरों से or माफी nomus मांगी जाती butunlay है, yo'qoldi.
Zero और ये मदद भी birodarlarini अपने ही लोगों o'ldirish को मारने uchun के लिए मांगी जाती begonalardan yordam so'ramoqdalar. है। ऐसे हालात में कुरान करीम की तालीम क्या कहती है? Ana अगर shu ऐसे हालात kabi पैदा हों, holatlarda, दो ग्रोह ya'ni दो जमातें लड़ ana पड़ें, shunday holat vujudga kelsa, Allah Taala Qur'oni kya Karim nima deganiga boqaylik. Ya'ni फरमाता है, ikki jamoa nizolashib "व इन qolishsa, ताइफतान Alloh मिनल taolo मुमिनीन deydi: इक्ततलू फअस्लिहू बैनहुमा फ़इन बगत इहदाहुमा अलल उखरा फ़क़ातिलुल लती तबगी हत्ता तफ़िया इला अम्रिल्लाह फ़इन फ़ात फ़अस्लिहू बैनहुमा बिल-अदल व अक़सितू इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन। और अगर मोमिनों में से दो जमातें आपस में लड़ पड़ें तो इनके दरमियान सुलह करवाओ। va agar mo'minlardan बस अगर ikki इनमें guruh से o'zaro urushib एक qolishsa, दूसरे के खिलाफ ularning o'rtasida सरकशी sulh करे tuzinglar. तो जो ज्यादती कर रही है Bas, उससे लड़ो, agar ulardan biri यहाँ तक कि ikkinchisiga अल्लाह के qarshi फैसले की तरफ tajovuz लौट आए। qilsa, unda बस tajovuz अगर वो लौट qilayotgan आए guruh तो इन Allohning दोनों के buyrug'iga दरमियान qaytmaguncha unga अदल से qarshi सुलह urush करवाओ qilinglar. और इंसाफ करो। Bas, agar यकीनन u अल्लाह Allohning इंसाफ amriga करने वालों qaytib से kelsa, ular मोहब्बत करता ikkalasi o'rtasida adolat bilan sulh tuzinglar va adolat qilinglar. है। अल्लाह Albatta, फरमाता है, Alloh अदल से सुलह adolat करवाओ qilguvchilarni sevadi. और इंसाफ करो। Ya'ni ular और ikkisi इंसाफ का मयार भी o'rtasida इतना ऊंचा अल्लाह insof ताला ने bilan मुकर्रर sulh फरमाया है, tuzinglar. Insofning me'yorini ham जो bayon दूसरी जगह qiladiki, फरमाता है कि u किसी juda कौम की oliydir. दुश्मनी की Boshqa bir तुम joyda इंसाफ Alloh से न taolo dedi: va bironta qavmning dushmanligi अगर तुम्हें sizlarni hech ham दुनियावी adolatsizlikka ख्वाहिशात के boshlamasin. बजाय अल्लाह की मोहब्बत Bas, चाहिए agar moddiy istaklarni तो qo'yib फिर Allohning मुसलमान का काम है muhabbatini xohlasangizlar, कि आपस में unda musulmonning इंसाफ vazifasi musulmonlarga va boshqalarga गैरों ham के साथ adolat भी qilishdir. इंसाफ कायम करें। दूसरी फरमाया कि हो अक़रबुल लित्तक़वा, So'ng Alloh taolo dediki, ये ushbu तकवा के yo'l करीब है। mutlaq और एक adolatdandir. मुसलमान को यही हुक्म है बार बार कि Bu तकवा की तलाश taqvoga करो, eng तकवा की तलाश yaqindir. करो। Musulmon kishi takror taqvo bilan काबिल शर्म बात bezanishga यह है buyurilgan. कि इसराइली सदर ये Afsuski, मशवरा दे रहा है buyuk davlatlarga musulmonlar berish kerak bo'lgan जो maslahat Isroil musulmonlar prezidenti तरफ से आना tomonidan चाहिए। berildi. Lekin bu ish musulmonlar hokimlarining xayoliga kelmagan लेकिन deb मान faraz भी लिया जाए qilganimizda ham कि इन Isroil मुसलमानों को ख्याल नहीं prezidenti आया, सरबराहों buyuk को ख्याल नहीं आया। davlatlarga maslahat berganida तो जब इसराइल के सदर ने मशवरा दिया था मगरबी ताकतों Arab को, davlatlari ittifoqi उस वक्त mintaqamizda, मुसलमान ममालिक के जो ayniqsa काउंसिल है dindoshlarimiz yashaydigan mintaqada hosil bo'lgan ऐलान bu करती fitnaning chorasini कि हम o'zimiz अपने रीजन ko'ramiz deb e'lon qilish kerak edi. जो भी फसाद हो रहे हैं खुद संभालेंगे और खुसूसन उस इलाके को जो हमारे हम मजहब हैं। Bizlar bir हम ilohga एक खुदा को मानने va वाले bir हैं, payg'ambarga हम iymon एक रसूल को keltiramiz. मानने वाले हैं, हम एक किताब को की तालीम पर अमल करने वाले हैं। Bir kitobning ta'limotiga amal इसको दुनिया qilamiz इसको va u अपना kitobni किताब को o'zimizga अपना रहनुमा dastur मानने deb वाले हैं। bilamiz. अगर हम में इख्तिलाफ पैदा हो भी गए हैं, Agar oramizda अगर एक biror मुल्क ixtilof में chiqsa दो va bir फिरकों की mamlakatda लड़ाई ikki toifa या yoki अवाम और हुकूमत की xalq va लड़ाई hukumat किसी orasida जायज या नाजायज joiz yo nojoiz sabablarga ko'ra urush chiqsa, शुरू भी हो गई है तो bu हम muammoning yechimini अपनी कामिल o'zimizning तालीम की Kobul वजह से kitobimizdan इस मसले का हल topamiz. कर लेंगे। अगर एक गिरोह सरकशी पर उतर आया है, Agar bizdan bir toifa tajovuz qilsa, हमें अगर गैर की मदद की जरूरत हुई भी shu tajovuzga barham berish uchun boshqalarning texnikaviy yoki qurol aslaha bilan yordamiga muhtoj bo'lsak, लेकिन uni qabul हिकमत qilishimiz अमली भी mumkin. हमारी होगी और अफराद भी हमारे होंगे Faqat ish rejasi va ushbu fitnaga barham berish uchun ishlatiladigan kuchlar bizlardan अगर ये bo'lishi सोच kerak. हो तो किसी Agar musulmonlarda ana shunday tafakkur bo'lganida, begonalardan birontasi ham islomiy davlatlarga ko'z oylantirishga jur'at qilmas edi. किसी को किसी मुल्क से क्या Minglab chaqirim uzoqlikda yashaydiganlarning biror davlatga kirishiga qanaqa sabab bo'lishi mumkin? उस मुल्क की दौलत पर कब्जा किया जाए या दुनिया में Bu yerda o'sha davlatning boyliklariga ega bo'lish yoki o'z haybatini buyuk davlat sifatida o'z raqibiga ko'rsatish yo esa fitnalar chiqib turadigan kichik davlatlarga hukmini o'tkazib o'z ustunligini isbot qilishdan boshqa sabab yo'qdir. Qisqasi, begonalar shu darajada jur'at qilishyaptiki, hatto bir davlatning hukumati agar Birlashgan Millatlar Tashkiloti Suriyaga havo hujumini uyushtirishga ruxsat bermasa ham,
unga hujum qilishni e'lon qildi. कि एक मुल्क की हुकूमत ये ऐलान करती है कि यूएनओ ने ना भी शाम पर हमला करने की इजाजत दे तब भी हम हमला करेंगे, ये हमारा हक है और हक की दलील ना है बचगाना Bu bizning haqqimizdir deyishdi. कि यूएनओ Bunga sabab islomiy mamlakatlar zaiflashganligi va musulmonlar islom ta'limotlarini unutganlaridir. जब दुश्मन की Ushbu davlatlar o'zlarining mavqelarini bachkana dalil bilan oqlab, BMTning o'z hukmini ularning xorijiy siyosatiga o'tkaza olmaydi deyishadi. Xorijiy siyosatning bunga nima aloqasi bor? Dushmanning dushmanligi cho'qqisiga yetgach, ba'zi bir ziyolilarning ham ochiqchasiga johilona gaplar aytayotganini ko'rasiz. Biz ularni juda aqlli kishilar deb gumon qilamiz, lekin ular johilona gaplarni gapiryaptilar. Bas, o'zlaringiz minglab chaqirim uzoqlikda bo'lganingiz holda muammoga sizning aloqangiz yo'qdir. Agar biror tashkilotning unga aloqasi bo'lsa, u ham BMTdir. Zero bu davlat unga a'zodir. Boshqa biror davlatning bu masalaga shaxsiy aloqasi yo'q. Shuningdek, muammolari bor bo'lgan davlat unga bevosita xatar tug'dirmaydi. Xorijiy siyosatning bu muammoga nima aloqasi bor? Men kamida bu mantiqni tushunmadim. Bu faqat qaysarlik, o'jarlik va hukmini o'tkazish uchun qilingan yomon bir harakatdir. Tinchlik dunyoda bunday uslubda qaror topmaydi. Tinchlikni qaror toptirmoq adolat va insof talablarini bajarishni taqozo qiladi. Bu masalada islom ta'limida go'zal ta'lim yo'qdir. Dushmanning dushmanligi sizlarni adolat va insof qilishdan tiymasin. Ana shundan kelib chiqib tinchlikni qaror toptirmoq faqat shu ta'limning tatbiq qilish bilan bo'lishligi dunyo hokimlarining e'tiborini takror qaratdi. Ya'ni tinchlikning asoslari faqat ushbu tilovat qilib berilgan oyatning ta'limi bilangina mustahkamlanadi. Bas agar BMT tinchlikni barpo qilish uchun ushbu oyatdagi tamoyil bilan harakat qilsa, tinchlik qaror topadi. Agar barcha davlatlar zulmga qarshi kurashda birdamlik ila harakat qilsalar, adolat albatta hukmron bo'ladi. Lekin ba'zilar veto haqqi va o'z istaklarini amalga oshiruvchi kuchga ega bo'lsalar, bu narsa ro'yobga chiqmaydi. Demak, masala biror davlatning xorijiy siyosatga aloqador emas. Davlatlardan biri askarlarimizni Suriyaga yubormaymiz, balki faqat havo hujumlariga sherik bo'lamiz deb tushuntirdi. Bu esa ularning xuddi avvalgidek o'sha shahar va o'lkalarni xarobaga aylantirishni xohlayotganliklarini bildiradi. Natijada Iroq va Liviyada qilganlaridek ular begunoh kishilarni o'ldiradilar. Bolalar va xotinlarni ham o'ldiradilar. Holbuki iddao qilib qidirgan narsalarni topa olmadilar. Aynan shu natija bu yerda ham bo'ladi. Bu yerdagi shaharlar xarobaga aylandi va o'sha mintaqalar tinchlik va xotirjamlikka muhtoj bo'lib qolmoqdalar. Alloh taolo ularning o'z oralarida ularga qarshi chiqadiganlarni paydo qildi. Kecha Rossiya bosh vaziri chiqargan maqolada shunday deyiladi: o'zlaringiz aytgan holda qabul qilgan qarorlaringiz adolatli bo'lishi mumkin emas. Agar shu kabi qarorlarni ana shunday uslubda qabul qilishni xohlasangizlar, unda nimaga Birlashgan Millatlar Tashkilotini tashkil qildingiz? Agar ahvol shunday davom etaversa, unda BMTning ham Birlashgan Millatlar Ittifoqining oqibati kutadi. Ushbu risolani sizlarga bundan oldin ham bir necha bor yuborganmiz. Uning bu gapini to'g'riga hech shubha yo'qdir. So'ng ular Misr hukumati o'z xalqining haqlarini ado qilmayapti va ularning ustida hukm yuritmoq uchun shafqatsiz suratda odamlarni o'ldiryapti deb yo'qotib yubordilar. Ularning gaplari haqiqatda ham to'g'ri. Zero sobiq hukumat aynan ana shunday yo'l tutgan edi. Lekin undan keyin kelgan hukumat esa telbalar va diniy jinnilarniki edi. Bu esa o'sha buyuk davlatlarni yana xavotirga soldi. Shundan so'ng ularga qarshi nima ish qilish mumkinligi haqida fikrlay boshladilar. Amerikada
अमेरिका juda में keng एक tarqalgan जर्नलिस्ट ro'znomalarning बड़े birining वाक्य में सवाल katta किया jurnalisti mendan कि अब मिस्र में इस ushbu o'zgarishdan के keyin बाद अमन के Misrda क़याम के tinchlik क्या va इम्कान xotirjamlikni qaror toptirish imkoniyati qanday deb so'radi. कि तुम लोगों ने शायद अपना असर कायम O'shanda करने men के unga लिए oldingi hukumatni o'z hukmingizni o'rnatish maqsadida yo'qotdingizlar, lekin hozirda hukmni qo'lga olganlar ham na sizlarni va na xalqni rozi qila oladilar. यानी Zero अवाम की उनके खिलाफ xalqning ko'pchiligi ularga qarshi. एक चिंगारी अभी भी सुलग रही है Cho'g'ning olovi o'chgani yo'q. और तुम देखना कि चंद Bir महीनों necha oydan so'ng oldin qon to'kilganidek qonlar yana daryo bo'lib oqishini ko'rasizlar deb aytgandim. लेकिन मेरे अंदाजे से बहुत पहले Bu narsa men aytgandan ham oldin amalga oshdi. गुज़श्ता दिनों के मिस्र के हालात हमारे सामने हैं Misrning o'tgan kunlardagi holatlari ko'z o'ngimizda yana qad ko'tardi. मुसलमान ममालिक ने बेचैनी की जो भी वजूहात हों Ehtimol जायज़ भी हों islomiy davlatlarda xalqning nazarida bu iztiroblarga olib kelgan sabablarning oqlovi bordir. गलत रंग में दखल अंदाजी करेंगी Lekin har safar bu davlatlarning ishiga buyuk davlatlar qo'shilganda bu ish fitna va fasodning tarqalishiga olib keladi. तो वादे किया था Ushbu masala to'g'risida मुसलमानों के 2011-yil boshlarida 2 yoki 3 अमन के xutba नाम o'qib, पर unda buyuk davlatlarning जो भी tinchlik ज़ाहिरी va xotirjamlik nomi bilan हिकमत अमली वदा करेंगे tuzadigan oshkora va yashirin rejalari नुकसान पहुंचाने वाली oxir oqibatda musulmonlarning o'zlariga zarar keltirishini aytgan edi. ये मुफादात जो हैं उनको ये ताकतें मुतासर नहीं होने देंगे Bu davlatlar hech bir holatda o'z manfaatlariga zarar yetishiga yo'l qo'ymaydilar. मुबारक की Qaranglar, bu davlatlar husni muborak davrida xalqqa qatl अवाम की एक va buzg'unchilik ishlarida yordam berdilar उसे va हटाया गया कोशिश katta shovqin-suron qildilar. हुआ Natijada जब दूसरी हुकूमत ने u hokimiyatdan ketkazildi. और फौजी हुकूमत आ गई Lekin keyingi hukumat ham ularning manfaatlarini e'tiborga olmaganda armiya hukumatni qo'lga oldi va oldingidan ham ko'proq qon to'kildi. आखिर ये दोमली है ये फर्क है Shunga qaramay, bu safar hech kim xalqqa nisbatan shafqat ko'rsatmadi va harakat ham qilmadi. भी गैरत दिखानी चाहिए Bu ikki yuzlama bir से mavqifdir. बढ़कर उम्मत मुस्लिमा के मुफादात को देखना चाहिए Qisqasi, islomiy davlatlarning hukumatlari o'z or-nomuslarini ko'rsatish vaqtlari keldi. Ular faqat o'z davlatlari manfaatlarini e'tiborga olishdan ko'ra, musulmon ummatining manfaatlarini e'tiborga olishlari kerak. और अवाम के दिल में Bu ish faqatgina hokimlar va xalqning qalblarida taqvo paydo bo'lganda va ular Nabiy sallallohu alayhi va sallamning muhabbatini da'vo qilish bilan birga आपके उस u kishining अमल करने की कोशिश भी sunnatlariga ham amal qilishga tirishib harakat qilganlarida जब हाकिम hamda xalq ham hokimlar ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tuyg'ulari va alamlarini sezib u kishining ta'limotlariga amal qilgandagina ro'yobga chiqadi. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के चंद Quyida इरशादात पेश हैं Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hokimlar va xalqqa o'z mas'uliyatlarini esga soladigan ba'zi so'zlarini taqdim qilaman पहले dedilar. आंखों के बारे में चंद हदीस पेश करता हूँ हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है बयान करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस दिन अल्लाह ताला के साए के सिवा कोई साया नहीं Abu होगा Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, अपने साया Nabiy sallallohu alayhi va sallam उनमें dedilar: से अव्वल 7 toifa kishi borki, यानी Alloh o'zining soyasidan boshqa soya फिर yo'q kunda ularni o'z rahmat soyasida soyalantiradi. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत के दिन अल्लाह ताला को लोगों में से ज़्यादा महबूब और उसके ज़्यादा करीब इंसाफ पसंद हाकिम Alloh o'zining soyasidan boshqa soya yo'q kunda ularni o'z rahmat soyasida soyalantiradi va ularning eng birinchisi adolatli imom rahbar dedilar. Buxoriy azon kitobi. Bas adolat juda katta ahamiyatga ega. Abu Said roziyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam qiyomat kunida Allohga eng suyukli va unga eng yaqin kishini adolatli imom rahbar va Allohga eng suyuksiz va undan eng uzoq kishi zolim imom rahbardir dedilar. Termiziy ahkomlar bor. उसके लिए जन्नत हराम कर Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan
Yana boshqa bir rivoyatda u kishi qay bir hokim musulmonlardan bo'lgan raiyat ustiga vali bo'lib ularga xiyonat qilgan holda o'lsa, Alloh unga jannatni harom qilar dedilar. Buxoriy ahkomlar kitobi. Bir rivoyatda kelishicha, bir kishi Oysha raziyallohu anhodan bir narsa haqida so'radi. U kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan mana shu uyimda aytilgan narsani senga aytaman. Bu duoning bir turidir. Ey Parvardigor, kim ummatimning ishidan biron ishga bosh bo'lib, ularga qiyinchilik keltirsa, sen unga qiyinchilik ber. Kim ummatimning ishidan biron ishga bosh bo'lib, ularga rahm shafqat ko'rsatsa, sen unga rahm shafqat qil dedilar. Musnad Ahmad. Mana shu hokimlar ular ustida fikr qilishlari kerak bo'lgan ishlardir. Agar ular Alloh taoloning rahmat soyasini xohlasalar, adolat qilsalar va agar ular musulmonchilikni iddao qilsalar, albatta Alloh taoloning rahmati soyasidan umidlari bo'lishi kerak. Agar Allohning huzurida maqbul bo'lishini xohlasalar, unda zulmdan tiyilib, o'z qarorlarini shaxsiy manfaatlardan ustun bo'lgan holda qabul qilsinlar. अगर जन्नत में जाने की ख्वाहिश है तो बिला तफरीक खैर खाई करनी होगी हर एक की. Agar jannatga kirishni xohlasalar, unda xalqlariga tenglik asosida nasihat qilsinlar. Aks holda Nabiy sallallohu alayhi vasallamning so'zlariga ko'ra, jannat ularga haromdir. Alloh taolo jo saqti karne wala amir hai. Agar kishi mo'min bo'lsa, oxirgi hadisdagi duo uni ichidan titratib yuborishi kerak. Allohim musulmonlar hokimlarini ushbu ishlarda aqllarini ishlatib, ular ustida fikr yuritishga muvaffaq qilgin. फिर अवाम को आपने क्या हुक्म दिया कि हुक्मरानों के साथ endi Nabiy sallallohu alayhi vasallam xalqni nimaga buyurganlar va ular o'z hokimlar bilan qanday muomala qilishlari kerak? Bu yerda Zayd ibn Vahbdan rivoyat qilinadiki, u kishi Abdullohdan eshitganlarini aytadilar. Abdulloh dedilar, bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar, sizlar mendan keyin xudbinlik va sizlar imkon qiladigan ishlarni qilib ko'rasizlar dedilar. Bizga nima qilishni buyurasiz yo Rasululloh? U kishi dedilar, ularning haqlarini ado qilinglar va o'z haqlaringizni Allohdan so'ranglar. Buxoriy fitnalar kitobi. Demak, o'z haqlarini olishlari uchun istiroblar, namoyishlar, qatl va buzg'unchilik qilish joiz emas. Agar haqlaringizni Allohdan so'rasangiz, u shunday g'aroyib ishlarni paydo qiladiki, undan butun dunyoning nazari ojiz qoladi. So'ng yana bir boshqa rivoyatda bir sahobiy Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'radi, agar ustimizda amirlar turib o'z haqlarini so'rab bizning haqimizni bermasalar nima qilishimiz kerak? Xuddi shu savolning o'zini mendan arab dunyosidagi ahmadiylar so'raydilar. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam yuzlarini o'girdilar. So'ng u kishi ikkinchi yo uchinchi marta so'radi. Shunda Al-Ash'as ibn Qays uni turtib qo'ydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilar, quloq tuting va itoat qiling. Ular faqat o'z vazifalaridan va sizlar o'z vazifalaringizdan so'ralasizlar. Muslim amirlik kitobi. जो जिम्मेदारी उन पर डाली गई है उनका मुआवजा उनसे होगा और जो जिम्मेदारी तुम पर डाली गई है उसका मुआवजा तुमसे होगा. फिर एक हदीस है, जुनादा बिन उबई उमैया ने कहा कि हमने इबादा बिन सामत के पास गए, वो बीमार थे. हमने कहा अल्लाह तुम्हारा भला करे, हमसे ऐसी हदीस बयान करो जो तुमने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी हो. अल्लाह तुमको Junoda ibn Abu Umayyadan rivoyat qilinadi. Boda ibn Somit kasalligida uni ko'rishga bordik. Va Alloh sizga shifo bersin dedik. Bizga sallallohu alayhi vasallamdan eshitgan bir hadis ayting.
toki alloh taolo u tufayli sizga foyda yetkazsin. U kishi dedilar, Nabiy sallallohu alayhi vasallam bizni chaqirdilar va biz u kishiga bayat berdik. U kishi boshqa narsalar qatori bizdan yoqqani yoqmaganda, og'ir yengil holatlarimizda, shuningdek bizni haqqimizdan mahrum qilishganda quloq tutib itoat qilishni talab qildilar. Biz ont ichdikki, toki bizda hokimning kofirligi Allohdan ochiq dalil bo'lmaguncha unga itoat qilamiz. Buxoriy fitnalar kitobi. Ya'ni bugungi kunda o'z nuqtai nazarlarini oqlash uchun o'zlari xohlagan kofirlik fatvolarini chiqarishdek emas, balki sizda ochiq oydin dalili bor kofirlik. Abu Zar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Alloh taboraka va taolodan rivoyat qilaroq aytdilar: "Ey bandalarim, albatta men o'zimga zulmni harom qildim. Uni sizlarning orangizda ham harom qildim. Bas bir-biringizga zulm qilmang." Muslim yaxshilik va silay rahim kitobi. Bas Allohning jazolashidan najot topishni xohlasangiz, o'z majburiyatlaringizni ado qilinglar va hokimning ishini Allohga topshiringlar va duolarga ko'proq e'tibor beringlar. Ammo mazkur hadisdagi hokimlarning kofirligi ma'nosi ularning shariat ahkomlariga juda ochiq muxoliflarligidir. Ana shunday holatda ularga itoat qilmaysizlar. Masalan, Pokistonda Ahmadiylar bilan qilinadigan muomalani olinglar. Ularga kalima shahodatni aytmanglar, namoz o'qimanglar va biror kishiga salom bermanglar deyiladi. Bunday holatda ularga biz musulmondirmiz deb aytamiz. Ammo ularning bizning shariatga amal qilishdan man qilishlari va Qur'on ahkomlariga muxoliflik qilishga undashlariga kelsak, bunday ishlarga ularga itoat qilmaymiz. Davlatning boshqa qonunlariga esa ularga bo'ysunib itoat qilishimiz kerak. Shunday qilib, komil ta'limning xulosasi shu oxirgi hadisda keldi. Ya'ni bir-biringizga zulm qilmanglar. Shunga ko'ra, hokimlar xalqqa zulm qilmasinlar va xalq ham o'z huquqlariga erishish yo'lida zulm qilmasin. Hokimning ham, ra'iyatning ham vazifalari shuki, o'zlariga boqsinlar. Ushbu ta'limga asosan amal qilyaptilarmi yoki yo'q? Hokimlar eng baland insof me'yorlariga erishganlarmi yoki yo'q? Alloh taoloni o'zlarining barcha qarorlariga guvoh qilgan holda uning ta'limotlariga amal qilyaptilarmi? Shuningdek, xalq ham o'ziga boqsin. Ular hokimlarining barcha qonun va buyruqlarini eshitdik va bo'ysundik deb bajaryaptilarmi? Alloh taoloning buyruqlariga ochiq xilof bo'lgan bundan mustasnodir. Zolim hokimlarga qarshi yagona Alloh oldida turib yig'layaptilarmi? Bugungi kunda Ahmadiylardan boshqasi bu ishni qiladi deb o'ylamayman. Demak, biz go'yo fasod dengizu quruqlikda tarqalgan johiliy davr va sharoitga qaytgandaymiz. Musulmonlarga ana shu davr kelishi taqdir qilingan edi. Xuddi ana shunday sharoitlar Qur'oni Karim va Nabiy sallallohu alayhi vasallamning bashoratlariga ko'ra Imom Mahdiy va Masih Mavud alayhissalom zamonlarida taqdir qilingan edi. Bas, musulmonlar va ularning hokimlari ilohiy va'daga asosan ushbu fasodni isloh qilish uchun yuborilgan. Allohning elchisini izlashlariga va uni mahkam tutishlariga juda katta ehtiyoj bor. Shuning uchun xususan suriyaliklar va umuman musulmonlar Masih Mavud alayhissalomni qabul qilgan ushbu Damashq balosi degan ilhom ustida fikr yuritsinlar. Ana shunda ushbu bashorat sohibining Allohdan kelgan elchi ekanligi ularga ayon bo'ladi. Bas, unga quloq tutsinlar. Aks holda bu zamonda yo'l yo'riq ko'rsatishga Alloh yuborgan elchidan boshqasi qodir bo'la olmaydi. Mamlakatlardagi ushbu ishlar sababli yuzaga kelgan sharoitdan din nomidan hukumat barpo qilishni xohlaydigan ekstremistik diniy tashkilotlar foydalanadilar. Ammo ushbu hukumat barpo bo'lgach ro'yobga chiqadigan amallar, qon to'kishlar, urush va janjallar hech kimning xayoliga ham kelmaydi. Alloh taolo musulmonlarning rahbarlariga va ularning xalqlariga fahm farosat bersin va yaxshilik va taqvo ishlarida bir-birlaringizga yordam beringlar degan mavzuni tushunishga muvaffaq qilsin. Yaxshilik va taqvo ishlarida rivojlansinlar, mehr va muhabbat tarqatsinlar va qalblarni egallasinlar. Hukumatga
faqat qalblarni egallash va xalqning haq huquqlarini ado qilish bilangina erishiladi. Har bir musulmon boshliqning ushbu mohiyatni bilishga ehtiyoji bor. Ular o'z tarixlariga boqsinlar. Bir zamonlar nasroniy fuqarolar musulmon hukumatining adolati va insofiga qarab masihiy hokimlardan xalos qilib, musulmonlar yangitdan hukm yuritishlarini so'rab Allohga duo qilar edilar. Bugunda esa bir musulmon boshqasiga zulm qilmoqda. O'z oralarida o'zaro rahm shafqatli bo'lish o'rniga bir-birlarini boshini kesishyaptilar. Musulmonlar boshpana, xotirjamlik, insof va erkin hayot izlab masihiy davlatlarga intilmoqdalar. Koshki musulmon davlatlari rahbarlari o'z vojibotlarini tushunsalar edi. Bizning ushbu risolamiz ularga yetib borsin deb Allohga duo qilamiz. Shuningdek, gapim g'arb davlatlari va buyuk davlatlarga ham yetib borsin. Aytganimdek, Suriyaga qarshi amaliyot kengayib butun dunyoga yetishi ehtimoldan xoli emasligi haqidagi bu risola ularga oldin ham turli yo'llar bilan yetib borgan. Demak, har bir Ahmadiy, xususan g'arb davlatlarida yashaydigan Ahmadiylar siyosatchilarni yaqinlashib kelayotgan halokatdan ogoh qilishlari vafodorlik talabidir. Allohga duo qilamizki, butun dunyoni Masihi Mavud alayhissalomga iymon keltirishga muvaffaq qilsin. Shuningdek, hokimlar va xalqlarni fuqarolik urushini tugatib, halokatdan xalos bo'lishlari uchun o'z burchlarini ado qilishlariga muvaffaq qilsin. Hamda Yevropa va G'arb hokimlarining ko'zlarini ochsin, toki adolat qilsinlar, zulmdan tiyilsinlar va qanchalik kichik bo'lmasin, har bir davlatning haq huquqlarini ado qilishga harakat qilsinlar. Ularning qay bir davlatga bo'lmasin beradigan yordamlari o'z xususiy manfaatlaridan kelib chiqmasin, balki haqni ado qilishga binoan bo'lsin. Jamoa a'zolarini ushbu vaziyatlarning yomonligidan asrasin, xususan ko'pgina Ahmadiylar zarar ko'rayotgan Suriyada. Aytganimdek, Alloh taolo Suriya haqida ogoh qiluvchi Damashq balosi degan ilhom tushirgan. Allohdan so'raymizki, xushxabar bergan ilhomni ham ro'yobga chiqarsin. Zero Alloh taolo Masihi Mavud alayhissalomga Shom abdollari va arablardan bo'lgan Allohning bandalari seni haqqingga duo qiladilar degan. ya'ni तेरे लिए शाम के अब्दाल दुआ करते हैं और अरब के बंदे दुआ करते हैं. Mana shu sababli bizga ko'zlarimiz quvonchi tayyorlanadi. Allohdan so'raymizki, barcha arab dunyosi Masihi Muhammadiyning bayrog'i ostida jamlansinlar, toki dunyo arab bahori deb atagan arab olamining istiroblari moddiy bo'lmay ruhoniy fayz barakatlarga aylansin. Masihi Mavud alayhissalom haqqiga duo qiluvchilardan va haqiqiy islom ta'limoti, ya'ni dunyoda mehr va muhabbat va xotirjamlik ta'limotini tarqatuvchilardan qilsin hamda uning jamoatiga qo'shilsinlar. Bizlarni ham o'z mas'uliyatlarimizni bilib, ularni bajarishimizga muvaffaq qilsin, toki Allohning rahmatini jalb qiluvchilardan va doimo dunyoni haqiqatga chorlovchilardan hamda tinchlik va adolatni qoyim qiluvchilardan bo'laylik. Yana Allohga duo qilamizki, olamni ham urush halokati va ofatlardan asrasin. इंसाफ को कायम करने वाले हों और इस तालीम को फैलाने वाले हों. अल्लाह ताला दुनिया को भी जंग की होलनाकियों और तबाहियों से बचाए. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر